Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Мороженое yemaganimga 45 yil bo'ldi. 1 kilo mana клубника li мороженое oldim. Клубника emas. Клубника! O'zi мороженое bahona orqadagi mana 1200 dollarlik qiyshaygan monitorimni ko'rsatyapman. Uni ichidagi 1000 dollar atrofida расход qilingan o'yinlar ham ko'rinyapti menimcha sizlarga. Voy, 4000 dollarlik protsessorim ko'rinib qoldi. Voy, o'l. Так, мороженое распаковка qilamiz. Распаковка. Chek. Bunday qilsa rosa yomon ko'raman распаковка qilishni. Bunday qilishadi. Shunaqa jahlim chiqadi. Qizlar, мороженое yeysizlarmi? Mela aylanib ketdi. Бля, мороженое yegim kelmay qoldi. Keyin video qilsam bo'lmasmikin degan ko't. Dagin! Мороженое ni mana ikkita barmoqda yesa boshqacha ekan ta'mi. Bugun cheat day qildim, ya'ni kompyuter o'yinlaridagi cheat emas, ya'ni o'zi bugun cheat day qildim, kompyuter o'yinidagi cheatlar emas, akalar, bu monitorim ishlar, ko'rinsin, qimmatligi bilim. Yon, yon, сука, it, men videoga olyapman, bilinib tur qimmatligi. Xullas, питание qiladigan cheat kuni, xohlagan narsamni yesam bo'ladi, xohlasam bo'g'moq ham yevarsam bo'ladi, agar shirin bo'lsa. Так, мороженое, banan и mana творог yoki творог, bilmayman qanaqa nomi bilan aytilinadi to'g'ri. Самаркандский творог, ko'ryapsizlarmi? Amerikada ham bor. Meni kechir. Video uchun qildim, meni kechir.